Tasavvur qiling, 4 ga 5, 4 ga 6 xonangiz bor. Mana shunaqangi chiroyli уголок dan qo'yib qo'ydingiz. Xohlasangiz, narigi rangidan qo'ydingiz. Mehmonlar kelib, mazza qilib o'tirishib, choylarni ichib o'tirishibdi. Siz tasavvur qilib turing, men размер ini tushuntiraman. Размер 2.30 ga 4.30 размер da bo'ladi. 3-4 sant u yoq bu yog'i bo'lishi mumkin. Komplektida shunaqangi MDF dan yasalgan stoli плюс 3 tadan puflari ham bo'ladi. Bu уголок imizga 11 ta, 12 ta odam bemalol o'tirishligi mumkin. Materiallari ham моющий material, uncha muncha dog' tegsa ham yuvib, artib bemalol ishlatishingiz mumkin. Sizga qanaqangi уголок lar yoqadi, kommentariyga yozib qoldiring. Mana shu полный komplektimiz narxi 625 dollar. O'zbekiston bo'ylab 700 kilometrgacha доставка si ham bepul. Sizga ham shunaqangi sifatli уголок lar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib заказ bering. Sizga ham chiroyli qilib yetkazdirib beramiz. Kelgan mehmonlar ham ko'rib, havas qilib ketishadi. Xohlaganlarga esa boshqacha ranglardan ham bor. Bitta layk bosib qo'yib, kommentariyaga siz qayerdan kuzatyapsiz, shu haqida yozib qo'ying.